hammasini zo'rg'a boqayotgan paytda endi ikkita qotillik menimcha eng nima emas, men qarshiman. Istaymizmi yo'qmi bu holat hozir uchrab turibdi-da. Ko'proq kim sababchi deb o'ylaysiz? Ayollarmi, erkaklarmi? Menimcha ayollar ham sababchi, chunki shu erini mahkam ushlab, shunga nima qilish kerak. Hayirgina yetsin bu jodigarni. Bu yomon narsa, masalan, chunki ko'p xotinli bilmadim. Baba hammada ham bitta bo'lishini hamma xohlaydi-ku. Uf. Xudo o'z panohiga asrasin. Shunaqa kelin tushib qolsa bormi? Boshingda yong'oq chaqib maymundek o'ynatadi. Endi ayol kishi rozi bo'lsagina shu narsani qilish to'g'ri deb bilaman. Shunday ayol kishi rozi bo'lishi mumkinmi? Rozi bo'lish kerak, hamma narsasi bo'lsa nimaga? Rozi bo'lmasligi ham noto'g'ri. Sizningcha demak, erkak kishi ayol kishini 100% ta'minlab qo'ysa, ayol kishi eri boshqa xotinga uylanishiga rozi bo'ladi. Shunaqami? Masalan, erkaklar soni baribirga kam ayollar soniga qaraganda nisbatan o'sa. Bevalar soni ham ko'p juda, haddan ziyod. Ular ham hayotda yashagisi keladi. Qanaqadir to'g'ri qonundan mumkin emas bo'lganligi uchun ular baribir nimada chegarada yurishadi. Masalan, hamma narsasi yetarli bo'lsa, kimgadir yordam berib, uni ham oilasiga biron bir ma'naviy yoki anaqa kirgizish yordam berish to'g'ri narsa deb o'ylayman. Endi bilmadim, bu hayotga bir yengiltaklik bilan qarashdir balkim. Bu holat menga bunaqa holat yoqmaydi, bilmadim. Kimga qanaqa? Sendek yigitlarga bitta xotin ham ko'plik qiladir. Oilasiga mehribon, shirin so'z, sof til, to'g'ri so'z bo'lsa, erkak kishi hech qachon boshqa joyga ketmaydi. Qancha ayollar bor, o'zbekchasiga aytganda suyoya deymizmi, nima deymiz? Shunaqa ayollarimiz juda ko'p. Qarshiman bunga. Nega? Chunki bir ko'p xotinlikni nima kerak bor? Inson hayotda bola chaqasini hammasini orzu-havasli qilib voyaga yetkazishga hozirgi sharoitda bu juda qiyin. Men esa xotinni uchta qilishga ham o'yim yo'q emas. Masalan, o'sha erkak uchta yoki ikkita xotinni olgan bo'lsa, roziga olish kerakmi o'zi aslida? Lekin bizda unaqa narsalar yo'q. Erkaklardan o'zi xohishi bo'lsa oladi, ko'paytiradi. Lekin hech qanaqa chora, masalan, shunaqa erkakga nisbatan ko'rilmaydi. Men o'ylaymanki, o'sha qonun asosida bu narsaga juda ahamiyat kuchayib berish kerak va men o'ylayman, qonunlashtirib, mana shunaqa erkaklarga albatta chora ko'rish zarur. Yo tavba. Ba'zilar bor, Alfonslar deymiz. Alfonslar ham bor hozir. Ya'ni 2-3 ta boy savdo bilan shug'ullanadigan o'ziga to'q oilalarga uylanib, shuni orqasiga yashayotganlar ham bor. Yolg'onni ham yamlamay yutadigan bo'lsan-da safar. Ali haddidan oshganlar bor. Biznesmen shug'ullanishadi. Puli ko'p. Nima qilishni bilishmaydi. Ammo bu chin insonni ishimasi bor. Birinchi yor qurgani yostiqdoshi bor. Qora ko'zlarni tug'i berdi. Boshqa qildi, to'g'rimi? Agar aqlli odam bo'lsa, ana shu birinchi ko'rgan ayoli bilan bo'lish kerak. Men ularni mutlaqo qoralayman. Nafratlanaman o'zim erkak bo'lsam ham. Mana shunaqa gaplar. Abla xotin ekansan. Idoralar, zakxonalar hammasi mahalladan kelib chiqib ishlash kerak edi, ishlab chiqish kerak bu narsani. Endi masalan, siz men gapirgan bilan bu bo'g'radi. Nikoh o'qish kerak emas. Televizorda ham bu to'g'risi ko'p yerdachi berishyapti. Nikoh o'qimaylar. U menimcha tepadan hammasini oldin tozalab kelish kerak. Bilmadim, endi hozirgi kunda tushunmadim. Erkaklarimiz juda ham o'zlariga ishonib ketishyaptimi? Aslida bitta oilani ta'minlash ham hozir o'zi bo'yotgani yo'q. Ayol kishi agar erkak kishining yoniga kirmasa juda ham qiyin bo'yapti. Bolalarni ta'minlash, o'qitish, boshqa masalalar, oila tebratish, yengil-yelpi hayotga qaragan erkaklarni men tushunaman. 4 ta xotinni olib, bir o'sha xotinim deyish maqsad unaqada emas. Maqsad qiynalgan beva ayollarni yordam qilish erkaklarga. Oldin shunaqaga ruxsat berilgan. Abzanikilar hozir erkaklarimizni boshqacha tushunishadi. Darrov 2-3 ta xotin, 2-3 ta xotin qilib olishadi. Bu noto'g'ri, конечно. Agar qiynalgan ayollarni yordam qilib, shuni xotin qilib, boshqacha munosabat bo'lganda, balkim shu to'g'riroq bo'larmidi. Bizanikilar noto'g'ri tushunishadi shuni. Men qarshiman.
Nimaga? Yaxshi emasdi. Avval bittasini yeb olasiz. Nima? Voy. Ye. Ana. Ola. Bosadisan, bosonayotganlar de shunaqa. Bekor aytibsan. Xotinlikdan men o'zi ikkita xotinim bor, nima deya olaman? Unday neprav. Siz uylanayotganingizni birinchisi qarshilik qilmaganmi? Bilmagan. Umuman bilmagan. Hozir biladimi? Ha, biladi. Keyin xafa bo'lmaganmilar? Ey, bu bir oychami shuni. Atalmahu ya akhi al-fajra jadidan yab'athu as-sihra atalmahu fatiy an-nur mashbub as-sanabikra atalmahu ya akhi al-fajra jadidan yab'athu as-sihra atalmahu fatiy an-nur mashbub as-sanabikra atalmahu ya akhi al-fajra jadidan yab'athu as-sihra atalmahu fatiy an-nur mashbub as-sanabikra ara sha'bi ya'uddu al-mawt